odam onasini qornidaligida to'rt oylik bo'lganida jon puflanadi ya'ni jon ato etiladi deyilgan adashmasam shunda qachon tug'ilishi qachon vafot topishini alloh taolo belgilab beradi to'g'rimi biz bandalar yana duo qilamiz umring uzoq bo'lsin deb shu qanchalik to'g'ri shu haqida batafsil ma'lumot bersangiz rasul akam lahivaam bir hadis bor yruddul qadra i dua deganlar qadarni faqat duo qaytaradi mana shu hadisni sharhida juda katta bahslar qilgan yani ulamolarimiz xulosa qilib aytganda duo sabablardan biri sabablardan biri masalan davolanish ham sabablardan biri hazrati umar roziyallohu anhu shomga borganda vabo tarqalganedi maslahat qildilar nima dedilar kiraylikmi kirmaylikmi qaytib ketaylikmi birov aytdi tavakkal qilaveraylik olloh bitgan qadar bo'ladi dedi hazrati umar qanoat hosil qilmadilar bu, bu gapdan keyin abdurahmon roziyallohu anhu yana boshqa sahobalar ayhitdik rasulkam alayhissalom bobo bor joyga kirmanglar deganlar hazrati umar roziyallohu anhu man shunga qalbi moyil bo'ldi chunki u kishidagi bor ilm fiq shuni taqozo qiladi u kishi aytdilarki biz yani endi kirmay ketamiz dedilar shunda abu bada jarroh roziyallohu anhu ollohni qadaridan qochib dedilar chunki u kishi hazrati umarni shomga kirishini istardilar chunki o'shada rahbar nima qilib bo'lsa ham olib kirib shu haligi maqsad hosil bo'lsa deb turibdilar shunda hazrat umar roziyallohu anhu abu bayda shu gapni sen aytmasang bo'lardi ha allohning qadaridan qadariga qochamiz deganlar ya'ni kasallikdan qochish qadarga qarab yurish duo qadarni o'zgartiradi degani xuddi shunga o'xshash sabab ochlik qadarini taomlanish qadari bilan e, yengganmiz e, kasallik qadarini davolanish qadari bilan demak yengamiz deymizda yenganmizmas davolanish qadari bilan biz unga javob qaytaramiz xuddi shu kabi kishining umri yozib qo'yilgan lekin qancha yozilganini bilmaysizku keyin mumkinki duo qiladi umri uzayadi deb yozilgan bo'lishi mumkin davolanadi umri yana yashaydi degan narsa bo'lishi mumkinku ehtimol xuddi shu kabi bo'ladi shariat bir yoqdan davolan degan bir biryoqdan ajaling aniq degan hech kim a endi bu buyog'i ajallanib bo'lgandan keyin davolani nima qilaman demaydi to'g'rimi nimaga desa shariat aytadiki davolanasan nega qancha yozilganini bilmaysank umrni uzog'ini so'rayverasan nega chunki qanchaligini bilmaysan umrni o'zi asli yozilgan mumkinki o'sha uzun umrga sizni duoyingiz sabab bo'lar taqdirda shunaqa yozilgandir mumkinki hozirgi bitta dori ichilgan iç, iç, dori o'sha uzoq umr ko'rishga sabab deb yozilgandir duo sabablardan biri shuning uchun moddiy sabablarni odamlar ko'radi dorini ko'radi taomni ko'radi a e, dushmandan himoyani ko'radi umrni um, um, uzaytirishda işte, moddiy sabablarni ko'radi lekin ma'naviy sababni ko'pchilik ko'rmaydi rasull akam alayhissalom hadisida aynan ma'naviy sababni ko'rsatganlar duo ham dori sizlarni uzoq umr ko'rishinlarga sabab bo'lgani kabi duo ham bo'ladi shuning uchun bu qadarni ichidagi duo bo'ladi biz umrimizni qanchaligini bilmaganimizdan e? hayotimiz qanaqa tugashini bilmaganimizda nima qilamiz bugungi vaziyatda nima qilish kerak davolanish kerak davolanamiz davolanamiz natijasi allohda ha biz e, bir kishini yoki ki o'zimizni umrimiz qanchaligini bilmaymizku rasululloh akam alayhissalom o'lim so'rashdan qaytardilar uzoq umr so'rab duo qildilar demak biz duo qilamizki balki shu duo taqdirda yozilgandirki umri uzayishimizga sabab bo'ladi deb ana shu ma'noda demak duo qilinadi bu xuddi o'sha kabi dori kabi demak tushunilsa to'g'ri bo'ladi